Buhara! Buhara! Koşkone tako! Ne! Alo, Buhara! Assalomu alaykum qizlar, men bu kelin Sarpa Buxoroga oid ekan, lekin men bu qizni tanimayman, bilmayman. Men bitta o'zimni telefonimdan kirib qarasam, hozir bir minut. Bu qiz menda blokda turgan ekan. Blokirovat chiqib qo'yganman, mana ko'rganingizda. Kimligini, nimaligini ham bilmayman. Men bu qizga garantiya bermayman, kim ekan, nima ekan, mendan tovar olmaydi. Lekin kanalida Nargiz opam ham narsalarini olib qo'ygan. Keyin meni ham narsalarimdan olib rossa qo'ygan ekan bu qiz. Mayli sotsin, bozoriga baraka, lekin kelin sarpa deb ochishi noto'g'ri narsa. Aqli bo'lmaganlar birovni kopirovat. Aynan, opamlar ham shottalar. Opamlarga bitta klient tashab berdi, sizni kanalingizni sinizikimi debdi. O'shandan bizga bildi, baribir ham anaqa umri qisqa menimcha. Xullas, meni kanalimdan olgan, bilasizlar, bularning hammasi menda bor. Bu meni o'zimni brendim. Bu kurtkalarni bizga o'zimizni Bezrukavkasini bilasizlar, Nargiz opamga ham berganman va opalarimga ham jo'natganman. Bularning hammasini men o'zim ishlab, modellarini o'zim chiqazib, hammasini o'tida o'zim qilganman. Если честно, обидно. Keyin qatti gruppasida bittasi so'ragan ekan, Buxoroni deyishibdi. Keyin Dilnozan gruppasi mitsa, yo, men undan tovar olib sotaman degan. Lekin men bu Mohirani umuman tanimayman ham, bilmayman ham. Xullas, shunaqa gaplar qizlar, pul jo'natib, pulingizga kuyib qolib o'tirmanglar, chunki men bu qizni rostdan ham tanimayman, mendan zakaz ham qilmagan. И тем более Narge telefonumda mende blokta bu. Bu telefonumda yo, bu nomerimni ko'pchilik bilmaydi. Men bu telefonda faqat YouTube'ga video snimat qilaman, to'g'rirog'i. И keyin особенно bu telefonimni qizim ishlatadi. Mana ko'rganingizda. Hozir men sizlarga aytaman nimaga ishlatishimni buni. Mana YouTube'ga video snimat qilaman qizlar. Bunda asobinni ko'rganingizda, bula hali videoga qo'yiladigan narsalarim. Xullas shu, bu faqat video snimat qilish uchun telefonim. Allohga omonat bo'linglar, o'zingizni ehtiyot qilinglar, yaxshi kunlarda inshaalloh ko'rish nasib qilsin.